Hamaga qulayliklardan salom. Bugun sizlarga Amerikadagi studentlarni kuni qanaqa o'tishini ko'rsataman. Qani ketdik. Universitetimiz asosiy binosi oldida har kuni ertalab juda ham baland qo'shiq qo'yiladi, chunki har xil kompaniya va organizatsiyalar tomonidan college fair tashkil qilinadi. Ular sizga o'z nihoyasini tanishtiradi va siz bilan ishlash taklifini berishadi. Kampusga borishim bilan dars o'tishim o'zimni eng yoqtirgan joyga, ya'ni kutubxonaga boraman. Starbucks'dan o'zim yoqtirgan kofeni olaman va 1.5 soat o'zimga o'tirishga joy qidiraman. Bir amallab joy topib olib, men kutubxonada 2-3 soat dars qilaman. Hamma uy ishlarimni qilganimdan keyin men leksiyalarga boraman. Bugungi filosofiya leksiyasi juda ham qiziqarli o'tdi, chunki bizani darsga Supermanning o'zlari tashrif buyurdilar. Universitet kampusi juda ham katta, shuning uchun har bitta darsimiz har xil binolarda bo'ladi. Hozir men kalkulus darsi uchun boshqa bir binoga boraman. Kalkulus darsi juda ham qiziqarli o'tadi va mana bu kursdoshim gaplarimga isbot bo'lishi mumkin. Hamma leksiyalarni tugatib, men kutubxonaga qaytaman va ertalab tugata olmagan ishlarimni oxiriga yetkazib qo'yaman. Hamma darslarimni tugatib, men kutubxonadan chiqaman va ozgina dam olish uchun bilard o'ynashga boraman. Biroz dam olgandan so'ng men shug'ullanish uchun zalga boraman. Universitetda ikkita sport zali bo'lishiga qaramasdan, ikkala sport zali ham odamlar bilan to'la bo'ladi. Tanani ham, miyani ham chiniqtirib, biz 10:00 da uyga yo'l olamiz. Va albatta, agar siz kal bo'lmasangiz, YouTube kanalimga obuna bo'lib qo'ying.